Pashol. Pashol. Nimaga uryapsiz, dada? Endi bu yerga akang uylandi, yangi kelin kuyov yashaydi bu uyga. Xuddi shunday. A biza qayerga yashaymiz? San xohlasang podvalda yasha, xohlasang sherdakda yasha, faqat kompotlar ichib qo'yma, xo'pmi? Jo'na, ko'zimga yomon ko'rinma. Ha, tezlashtir, tez, tezlashtir, tezlashtir. Biza qayerga yashaymiz, dada? Koridorda yashaysan. O koridorda ukam yotibdi-ku. Ukang sherdakka chiqadi. To'g'ri tushun, tegirmon toshi navbati bilan endi ukang uylandi, bu uyda ukang yashaydi. Kal nimasi bu? Temir tarog'i bu deganda. Pashol. Ko'rpacha olib hech bo'lmasa, O'zim polga yotaman. issiq suvdan qarzi bu, to'lab qo'ygin. Gazga istaman suvni. Menga bunaqa qarama. Qachondir mana shu kun kelishini bilarding-ku. Bilardim. Xotin narsalarni yig'ishtir. Aka, hammomchada suv ketmayapti-ku. Dadasi, endi shu yerda yashaymizmi? Katta o'g'il qismati shu ekanda, yo ko'chib chiqasan, yo ana shu yerda yashaykaning. Aka, ujin tayyor, dasturxonga yoyinglar.